Meni uyimga kirmaydi uch odam ber texnika. Mani kreditni davlat qilayotgan bo'lsa, o'tsin. Davlat qilmayapti. Mana men tadbirkorman. Asilaga cheklangan jamiyat. Tushundim, buni ham tushundim. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Mana shu bo'lma, oldi kreditni olgan bo'lsa, keling 50 xo'jalikka o'sha 1 milliard pul yetmaydimi? 50 xo'jalikka chiqarsin, pulni olsin, keyin davom ettirsin. Shu masalan mana YouTube'ga nima uz kunlarga chiqqani haqiqat. O'sin. Javob kelsin, mana meni uyimga shuna o'tsa men o'tkazaman. Meni uyimdagi bo'ladi bizni ko'chamiz. Aqlata nigoh qiling. Mayli, shumon za, shumon za. Hamixiy. Hozir hamita rafti pulasi aytaman. Qani men jonimga net aytaman. Mayli. Qani bu o'tgan mana shunda ko'r 10 ta uydir kelar. Mana o'zaro eshitdim mana. To'lamayman sen yopqan kelgan. Qochgani va pulni oladi deyapti bular ham. Bular ham hozirda beraman pulni demayapti bu shunday. Alo. O'tkazasizda pulni beramiz, tamom. Mana hammasi shunday deyapti. Siz bizga ishonmasangiz, biz sizga ishonmaymiz. Shunday bo'ladi. Ana ko'rdingizmi? O'zaro hozir gap shunday. Bo'lmasa shuni yig'ishtiringlarda, meni ko'cham deyinglar. Men o'zimni ko'chamni qilib tashlang. Men narxdan boshlamadimki, rais o'ziga tortdi demasin. Xalqim uchun baxtdan boshlaydi, oxirgi o'lim. Rais opa yana bir qo'yib chiqyapti. 400 mingdan taqlab qo'yibdi hammasi. Qarang, 50 ta qo'ycha. Qayerga olib boradilar? Yana qolib ketadimi? Shu 2021-yil dasturga kiritilgan qilinsa qiladi, qilinmasa keyingi 10 yillikka o'zimiz umidiga bo'lmaylik mana shu narsani. Shuchirmay deyapti, xalq aytib bor aynan. Yo'q, qarang. Prokuror tikka turibdi, sektorda rahbari men bo'lganim uchun. Bu bular bir ana unaqa mashinaga emaski, pulni olsak qochib ketsa. Prokuror tikka turibdi bu ish uchun. Bilyapman, kranni o'tkazgandan keyin xalq aytib suv bermaydi deyapti, biz kun uzoq olsin deyapti. Tamom. Pulni to'laymiz. Yo'q, bizlarga kun uzoqi oqmasin. Mayli, shu 2 soatga ham rozimiz, lekin shunga xohlamaymiz.